Alaykum, mani muxlis подписчик larim, kelaverasizlar a. Shu ro'para. Mosdan kelish mana birinchi, mana пешеход. Bu tomon Salim Mumtoz kelish mana atrof mana. Пешеход ko'ryapsizlar, mana shu yerdan o'tadi. Kengaytirib qo'ydi. Svetofor ham qo'ysa kerak. Mana shu tomonda. Mana shu joy. Mana shu yerdan kelasizlar. Ro'parada Bardambek FSB 571 da joyi mana shu yerda. Yangiliklar kelgan. Mana shu joy. Kelganda ko'ryapsizlar, bu tomon oziq-ovqat ko'raveringlar. Bu tomon mostdan kelish mana fayz qochib ketgan joylar. Bu tomon mana yangiliklar. Kimga qanaqa yangilik kerak bo'lsa bor. Mana. Oziq-ovqat Abbosxonni oldida bo'lsa, mana fayz barakotli joy. Ertalabda ota-onadan duo olib chiqaveringlar, shunaqa fayzli barakotli bo'lasizlar. Telefonlar bo'lsa qimmatroq ham olaveramiz. Sotiladiganlar bo'lsa kelaveringlar. Mana shu yerda joyimiz.